Shodiyev Abduxoliq qalamiga mansub she'r, ya'ni uzum. Qo'shiq deganim. Otajon toringiz qo'lga oldim men bir maydan qo'shiqni kuyga soldim men otajon toringiz qo'lga oldim men bir maydan qo'shiqni kuyga soldim men doimo baxtimga sog' bo'ling ona doimo baxtimga sog' bo'ling ota doimo baxtimga sog' bo'ling ona doimo baxtimga sog' bo'ling ota Umid bilan meni ulg'aytirishdi, yaxshi farzand bo'lib o'ssin deyishdi. Umid bilan meni ulg'aytirishdi, yaxshi farzand bo'lib o'ssin deyishdi. Qalbimga iymonlik nurin solishdi. Rahmat otajonim, rahmat onajon. Qalbimga iymonlik nurin solishdi. Rahmat otajonim, rahmat onajon. Xudoga ming shukr ota, onam bor, besh mahal namozni o'qiy boshlaydi. Xudoga ming shukr ota, onam bor, besh mahal namozni o'qiy boshlaydi. Uyimizning ko'rki sizsiz otajon, oilamizning baxti sizsiz onajon. Uyimizning ko'rki sizsiz otajon, oilamizning baxti sizsiz onajon. Radadam dum dam. Ya rahmat. Ha, o'zim yozgan she'r. Vatanda tug'ildik, o'stik shu yerda, kindik qoni to'kilgan Qashqadaryoda, onalar o'rgatar o'qigin debsin, gullab yashnagan O'zbekistonda. Albatta o'qiymiz, gullab yashnaymiz. Ustozlarimizdan olarmiz saboq, vatanga sadoqatli farzand bo'lamiz. O'qiymiz gullagan O'zbekistonda bizni qo'llab turar prezidentimiz, sharoitlar yaratar ustalarimiz. Mana o'rtalar bo'mbo'sh. Bu yoqda devor yo'q. Mana. Mana. Mana, mana. Ko'ryapsizmi? O'rta qanday bo'sh. Kitob u qalamga mehrimiz ko'pdir. O'qiymiz gullagan O'zbekistonda. Yana bir kuflik she'r bor edi-da, dikiligini hali yozib tugatmaganman-da. Qofiyasi kelishdimi? Bo'ladi. Zor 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 zor